Davlatimiz rahbari tomonidan Toshkent shahrida xavfsiz muhitni shakllantirish hamda jamoat xavfsizligini samarali ta'minlash bo'yicha namunaviy amaliyotni yaratish chora-tadbirlari yuzasidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida jinoyatchilik, narko jinoyatlar, kiberjinoyatchilik va yashirin iqtisodiyotga qarshi kurash bo'yicha poytaxt namunasini joriy etish belgilab berilgandi. Uning ijrosi doirasida jamoat xavfsizligini ta'minlash va jinoyatchilikning oldini olishga qaratilgan kompleks chora-tadbirlar izchil amalga oshirilmoqda. Mavzuni Toshkent viloyatining Toshkent tumanidan tayyorlangan lavha bilan davom ettiramiz. Toshkent tumani iqtisodiyot, agrosanoat va ishlab chiqarish sohalariga ixtisoslashgan. Hududda 63 ta mahalla, 110 ta ko'p qavatli uy, 48810 ta xonadon va 208 mingdan ziyod aholi mavjud. Tadbirlar davomida mahallabay va fuqarobay ishlash orqali aholini qiynayotgan muammolarni joyida bartaraf etish, jinoyatchilikning oldini olish, osoyishtalikni ta'minlash va jamoat tartibini saqlashga e'tibor qaratilyapti. 2025-yil 7 ta mahallamiz qizilda qoldi. 27-yanvar kungi video selektor yig'ilishida berilgan topshiriqlardan keyin bugungi kun holatiga 7 ta mahallamizda jinoyat sodir etilishiga yo'l qo'yilmadi. Toshkent tumaniga Jamoat xavfsizligi universitetining professor olimlari kelib jinoyatchi tahlil qilib berishyapti. Bundan tashqari 100 nafar kursantlarimiz kunduzgi xizmatga jalb qilingan bo'lib, ular bilan hamkorlikda davomat tadbirlari maktablarimizda tiq tadbirlari olib borilyapti. Toshkent tumanida 3 bosqichli xizmatga o'tildi. Bugungi kun holatiga 63 ta kameralar o'rnatildi. Hozirgi kunda yana qo'shimcha kameralar o'rnatish ishlari olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi qo'mondonligi Toshkent viloyatining Toshkent tumaniga biriktirilgan. Jamoat xavfsizligi universiteti professor o'qituvchilari, ilmiy izlanuvchilari va shuningdek kunda kursantlarimiz bevosita o'z ish faoliyatini Toshkent tumanida olib bormoqda. Toshkent tumanida Milliy gvardiya qo'mondonligi tomonidan yuridik va psixologik klinikalarning ochilganligini alohida qayd etishimiz joiz. Bugungi kunda bu klinikalarimiz bevosita to'liq ravishda raqamlashtirilgan, mijozlar tomonidan murojaatlar bo'lgan paytda natijalari bo'yicha har bitta fuqaro bilan yakuniy suhbatlar amalga oshirilib kelinmoqda. Ijtimoiy soha obyektlari, ko'p qavatli uylar, bozor va boshqa jamoat joylarida ko'proq kuzatuv kameralari o'rnatilmoqda. Maqsad xavfsizlik va osoyishtalikni ta'minlash, jinoyatchilikning oldini olish. Bizlar bugungi kunda Toshkent tumani hududida qo'riqlash yo'nalishi bo'yicha jamoat joylarida 1131 himoya knopkalarini o'rnatib kelyapmiz. Buni natijasida bizlar bir nechta jinoyatchilikni oldini oldik. Toshkent tumanimizda 5 ta dehqon bozorimiz mavjud. Hammasi kameralashtirilgan Face ID kameralari bilan Toshkent Qalqon markaziga ulangan. Buni jarayonida biz bir necha jinoyatlarni oldini olib, qidiruvdagi shaxslarni aniqladik. Xavfsizlikni ta'minlash maqsadida mana yangi qurilmalar xonadonlarga asosiy qo'yilyapti. Xavf tug'diradigan holat eshikni ochmoqchi bo'lsa, tezda bizni apparatimiz signal beradi. Bizani monitoring markaziga. Probatsiya hisobida turgan shaxslarning jinoyat ko'chasiga qayta kirib qolishining oldini olish maqsadida ularning muammolarini o'rganish, bandligini ta'minlashga alohida e'tibor berilyapti. Mazkur fuqarolar bilan manzilli ishlar tashkil qilinyapti. Hozirgi kunda Toshkent tumani Ichki ishlar boshqarmasi probatsiya guruhi nazoratida 733 nafar mahkumlar jazo o'tamoqdalar. Shulardan 250 tasi axloq tuzatish ishlar jazosiga hukm qilingan shaxslar hisoblanadi. Hozirgi kunda ularning 70% hamkor tashkilotlar bilan birgalikda mehnat yarmarkalari o'tkazish orqali ish bilan ta'minlangan. Qolganlarni ham ish bilan ta'minlash bo'yicha choralar ko'rilyapti. Sayyor sud tashkil qilinib, tuzalish yo'liga o'tgan, qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan 7 nafar mahkumlar jazodan muddatdan ilgari shartli ravishda ozod etildilar. Davlatimiz rahbari tomonidan yoshlar orasida jinoyatchilik va giyohvandlikning oldini olish borasida ham vazifalar belgilab berilgandi. Tumanda maktab o'quvchilarining bo'sh vaqti mazmunli tashkil etilib, ular bilan yakka tartibda shug'ullanilyapti. Toshkent tumani Milliy gvardiya qo'mondonligiga biriktirilgan bo'lib, hozirda jinoyatlarni erta tashxislash, huquqbuzarliklarga moyil yoshlar bilan manzilli ishlash choralari ko'rilyapti. Toshkent tumanining qo'shni Qozog'iston Respublikasi bilan chegaradosh Gultepa mahallasida aholi gavjum. Hududda bojxona posti joylashgan. Bu yerda bir kunda qariyb 50 ming nafar aholi va 3,5 mingga yaqin yengil avtomobillar o'tib qaytadi. Hududda nazorat tadbirlari kuchaytirildi. Fuqarolarning erkin va tartibli harakatini ta'minlash ishlari qilinmoqda. Yashirin iqtisodiyotning kichik ko'rinishi bo'lgan noqonuniy valyuta ayirboshlash holatiga chek qo'yildi. Men xizmat olib borayotgan Gultepa mahallasida 2025-yil jinoyat solmog'i oshganligi sabab Qizil toifa mahallasiga kirgan. Bu yerda muntazam 24 soat fuqarolar kirish chiqish bo'lgani sababi jinoyatlarimiz solmog'i oshgan.
o'rganish mobaynida bizlarning asosiy muammolarimizdan bittasi bo'lgan noqonuniy valyuta ayirboshlash muammosi bartaraf etildi. Hozirgi kunda 24/7 ishlaydigan valyuta ayirboshlash bank shoxobchasi o'rnatilgan. Nazorat kuchaytirish uchun yana qo'shimcha profilaktik inspektor shtati ajratildi. Qo'shimcha patrul post xizmatlari qo'shimcha kuch berildi. Natijada joriy yil boshidan hozirgi kunga qadar jinoyat sodir etilishiga yo'l qo'yilmadi. Olib borilayotgan chora-tadbirlarda asosiy e'tibor jinoyat va huquqbuzarliklarni keltirib chiqarayotgan sabab va omillarni aniqlash va yo'q qilishga qaratilmoqda. Mahallalarda xavfsiz muhitni ta'minlash borasidagi ishlar davom etmoqda.